salom muxlislar ushbu videoda misr ehromlari to'g'risidagi eng qiziqarli va ajoyib faktlar keltirilgan misr ehromlari sirlari uzoq yillardan beri ko'pchilik odamlarni qiziqtirib keladi bu jumboqli qurilmalar qanday va kim tomonidan qurilganini esa hozirgi kunga qadar hech kim aniq bilmaydi quyida sizni misr ehromlari to'g'risida bir nechta eng qiziqarli va ajoyib faktlar bilan tanishtirib o'tamiz birinchi fakt oramizda ko'pchilik piramidalar ichiga fir'avnlar ko'milgan deb o'ylaydi ammo aslida firavnlarning dahnalari ehromning ichida emas undan sal nariroqda shoxlar vodiysida joylashgan ikkinchi fakt ayrim nemis olimlari misr ehromlarini kuchli energiya manbalari deba hisoblashadi uchinchi fakt bugungi kunda misr ehromlarining yoshi taxminan to'rt ming yildan 10000 ming yilgacha deb baholanadi to'rtinchi fakt ehromlar to'g'risidagi eng qiziq faktlardan biri ularning bunyod etilishiga tegishlidir ikkita bahaybat tosh bo'laklari orasidan hatto odamning soch tolasi ham o'ta olmaydi beshinchi fakt eng katta misr ehromi xiops piramidasi hisoblanadi uning balandligi bir yuz qirq olti butun olti metr vazni olti million tonna umumiy maydoni esa besh gektarga teng oltinchi fakt ehromlarning devorlarida ularning qurilishlari aks ettirilgan sahnalar tasvirlangan agar bu tasvirlarga asoslanadigan bo'lsak shuni aytish mumkinki ehromlar qullar tomonidan emas yollanma ishchilar tomonidan qurilgan yettinchi fakt hatto zamonaviy texnologiyalarning yo'qligida ham misrliklar xiops ehromi uchun tekis poydevorni barpo etishni uddalaganlar sakkizinchi fakt xeyops ehromining qirralaridagi eng yuqori og'ish 250 yuz ellik metr uzunlikda juda borsa besh santimetrdan oshmaydi to'qqizinchi fakt xeyops ehromining qurilishi uchun ikki million uch yuz ming dona bir biriga mos tarzda tanlab olingan tosh bloklari kerak bo'lgan 10 fakt misrliklar piramidasimon ehromlarning yagona quruvchilari emas misol uchun bunday binolarning qurilish an'analarini sudan hukmdorlari ham o'zlashtirib olganlar